o'zi qiladigan ishni biroq qilsa yomon ko'radi. Yoyinki o'zini ham majlisiga azor berish. Bu ham ayb sifatida kifoya qiladi. Birga yashayotgan odamingizga chiqisha olmayapsizmi? Azor berayotgan bo'lasiz. Ayb sifatida kifoya qiladi shu. Men injiqman, men o'zi shunaqaman, men anaqamanda, men bunaqamanda deb o'zingizni oqlamang. Sizda ham shuncha ayb bor, u ko'tarish kerak o'shini. Dunyoni boricha qabul qil inson deydi-yu. Dunyoni odamlarni boricha qabul qilish kerak va isloh qilish kerak. Lekin hamma mendaqa bo'ladi desiz bo'lmaydi sizlar. Yoki faqat o'zimni tipimdaqa bo'lsin hamma desiz. O'shaning uchun kishi azob berib qo'yadi o'zini ham majlisiga. Ham majlis degan albatta yonma yon o'tirgan emas. Masalan, siz shu axborot vositalarida yoki ijtimoiy tarmoqlarda muloqot qilayotgan kishingiz ham majlis bo'ladi. Qo'ng'iroq qilib gaplashayotgan kishingiz ham majlis bo'ladi. Tushundingizmi? Ana shu ham majlisiga azob berish ham ayb sifatida kifoya qiladi. Menda nima aybim bor desin? Buna o'zini kuniga qarasin, gapiga qarasin, yozganiga qarasin. Agar yozganlarida birovga azor bo'lsa, aybi shu yetadi. Insonni aybdor, gunohkor bo'lishiga yetadi shu. Yoyinki odamlar haqida o'ziga ma'no kasb qilmaydigan narsani gapirish. Odamlar haqida gapiring mayli odamlar haqida. Lekin nimani gapiring? O'shandan sizga dunyoyingizga yoki oxiratingizga foyda bo'lsin. Ma la ya'ni, la ya'ni, ma la ya'ni deb qo'yadimizda. Ma la ya'ni hi degan ya'ni hi bor, zamiri bor. O'ziga ma'no kasb, biroqa ma'no kasb qilishi mumkin. Masalan, meni kimligimni bilish, men bilan quda bo'layotgan odamga oilamni bilish kerak bo'ladi. Masalan, Ulug'bekka kerak. Men bilan quda bo'lmoqchi. Unga meni oilaviy sharoitimni bilish kerak bo'ladi. To'yinki quda bo'lish kerak. Lekin Ablazga kerak emas. Chunki quda bo'lmoqchi emas. Meni oilaviy hayotim haqida qiziqish Ulug'bekka ma'no kasb qiladi. Ammo Ablazga ma'no kasb qilmaydi. Meni oilaviy hayotimni o'rganishga, ya'ni qaysi ma'noda nimaligini bilish uchun o'rganishga shug'ullansa Ulug'bek bema'ni ish qilayotgan bo'lmaydi, ma'noli ish qilayotgan bo'ladi, foydali ish. Ammo xuddi shu ma'lumotlar bilan Ablaz shug'ullansa, ma'nosiz qilayotgan bo'ladi. Ma'la ya'ni unga ma'no kasb qilmaydi. Dunyoda yo oxiratda foyda berishi, dunyoda yo oxiratda zararni daf qilishi deyiladi. Tushundingizmi? Ma'la ya'ni nima? Ya'ni ma'no kasb qilish nima? Ma'no kasb qiladi degani dunyoda yo oxiratda foyda keltiradi. Dunyoda yo oxiratda zararni daf qiladi. Tushundingizmi? Ma'no desa u lug'aviy ma'noni tushunmang. Bu gaplarning ma'nosi bor-u deb. Yo'q. Sizga ma'no kasb qilish nima? Dunyoda yo oxiratda foyda bersin, sizni dunyo oxiratingizga. Yo'ki sizni dunyo yo oxiratingizdan biror zararni daf qilsin, o'sha gap, o'sha so'z. Mana sizga doimo ma'noli narsa bilan shug'ullanishni me'yori. Lag'u behuda narsadan o'zingizni tozalashingizni me'yori shu. Qanday qilib behuda narsadan o'zimni tozalayman? O'zimga hamma narsa qiziqarli tuyulaveradi. Men qarayman, shu ishni qilsam yo shu so'zni aytsam yo shu so'zni eshitsam men dunyoyimga foyda bormi? Biror manfaat keladimi? Pulim ko'payadimi masalan? Yoyinki masalan sog'lig'imga foydasi bormi? Yoyinki oxiratimga foydasi bormi? Savob bo'ladimi, ajr bo'ladimi? Yoyinki dunyoyimdan biror zararni daf qiladimi? Masalan, menga keladigan moliyaviy bir ziyonni daf qiladimi? Yoyinki deylik, sog'lig'imga foyda qiladimi? Misolda endi. Yoki oxiratimda Allohning iqobidan, azobidan qutqaradimi o'sha so'zni aytishim yoki shu so'zni eshitishim. Mana shunday tahlil qilinadi. Shunda dunyo yo oxiratingizga zarar keltirmasa, zarar keltiradigan narsani daf qilsa, foyda keltiradigan narsani sizga taqdim qilsa, ana u narsa sizga ma'no kasb qilgan narsa bo'ladi. Endi odamlar haqida bir so'z aytmoqchi bo'lsangiz, o'sha so'zingizdan yo dunyoyingizga foyda bo'lsin, yo oxiratingizga. Shunda siz to'g'ri tasarruf qilgan bo'lasiz. Agar shunday qilmasangiz, ayb sifatida bu ham kifoya qiladi. Nima aybim bor desiz, masalan shu odatingiz bo'lsa, yetarli aybingiz bor degani bo'ladi. Tushunarlimi? Demak, kishiga ayb sifatida boshqada ko'rgan aybini o'zida ko'rmasligi, o'zi qilgan narsani birov qilsa yomon ko'rishi, yoki ham majlislariga azor berish, ham nafaslariga, ham suhbatlariga azor berish, yoki odamlar haqida o'ziga ma'no kasb qilmaydigan narsalarni gapirib o'tirishi ayb sifatida insonga kifoya qiladi, gunoh sifatida kifoya qiladi. Odam o'zini isloq qilish uchun har qancha harakat qilib, har qancha mehnat qilsa arziydi taqsirlar. Inson shunday qilib kamolga yetadi.